Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mana hash-pash deguncha aprel oyining 1-10 kunligini ham yakunladik. Bugungi mavzuimiz yana korrupsiya haqida bo'ladi. Korrupsiya so'zi so'nggi 5 yil ichida eng ko'p tilga olingan so'z bo'ldi O'zbekistonda desam xato bo'lmaydi. Avvalgi prezident Islom Karimov davrida korrupsiya degan so'zni matbuot deyarli ishlatmasdi. Bugün ise Respublika Prezidenti Shavkat Mirziyoyevnin ham, kichkina bir tuman hokimini ham eng ko'p ishlatadigan so'zi shu, korrupsiya. Ayniqsa Prezident Shavkat Mirziyoyev imkon bo'ldi deguncha har bir yig'inda xuddi buyuk reformator Li Kuan Yu kabi bitta so'zni takrorlaydi. Biz korrupsiyani tak tomiri bilan yo'q qilamiz. Prezident o'zini bu so'zlari quruq gap emasligini isbotlash uchun bo'lsa kerak, O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurash agentligini ham tashkil qildi. Endi respublikada prokuratura, davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi bilan bir qatorda korrupsiyaga qarshi kurash degan agentlik ham poraxo'rlar va korrupsionerlar bilan kurashga otlandi. Biroq korrupsiya bu bilan kamayib qoldimi respublikada? Yo'q, aksincha bu illat bugun O'zbekistonda xuddi yomg'irdan keyingi qo'ziqorin kabi ko'payib ketdi. Afsuski, korrupsiya va poraxo'rlikka qarshi kurashadigan tashkilotlarda ishlaydiganlarning ayrimlari bugun korrupsionerlar bilan hamkor va osh qatiq ekani ma'lum bo'lib qolyapti. Agar shunday bo'lmaganda edi, birgina o'tgan yilning 246 milliard so'm byudjet pullari talon-toroj qilinmagan bo'lardi. Bir o'ylab ko'ring, 246 milliard so'm. Men bu raqamni osmondan olayotganim yo'q. Bu Moliya vazirligining yillik hisobotida olingan raqam. Poraxo'rlar qanday qo'lga olinadi? Buni siz yaxshi bilasiz. Sizdan kimdir masalan pora so'raydi, siz prokuratura yoki davlat xavfsizlik xizmatiga borib ariza yozasiz. Jizzaxning Zomin tumanidagi tibbiyot kollejiga ikkinchi mutaxassislik uchun imtihon topshirgan bir ayol ham shunday bo'ladi deb o'ylagandi, biroq unday bo'lib chiqmadi. O'sha ayol Zomin tumani tibbiyot texnikumiga kirib o'qish uchun imtihonlardan yetarlicha ball ola olmagach, texnikum direktori vazifasini bajaruvchi Inobat Karimovaga uchraydi. Direktor o'sha ayolga bironta kontraktchi joyi bo'shab qolsa, shunga qabul qilamiz, balling yetmagan seni deydi va kutib turishini aytadi. O'sha ayol direktor qabulidan chiqqandan keyin uni ortidan chiqqan Roza ismli o'qituvchi o'qishni istasang 2 million so'm olib kel. Men direktor bilan gaplashib beraman deydi. Shu yerda bir gapni aytib ketsam. Menda hozir o'sha texnikum direktorining yordamchisi bo'lgan Roza ismli o'qituvchini ayoldan pora so'ragani audio yozuvlari bor. Xullas ayol Zomin tuman davlat xavfsizlik xizmat idorasiga borib voqeani aytib beradi. Keyin nimalar bo'lganini ayolni o'zidan eshitamiz. Assalomu alaykum. Men Kubayeva xilolaman. Men 2020 yili 25 noyabr kuni Zomin tumani Ibn Sino texnikumiga test topshirdim kirish maqsadida. Lekin balim pastligi tufayli men itga kira olmadim. Keyin aytishdiki, hali super kontrakt bo'lib qolishi mumkin. Agar shunaqa bo'lsa, sizlarni chaqiramiz deyishdi. Men kutdim, tez-tez xabar olib turdim va shunaqa xabar keldi. Super kontrakt, yana ko'pchilik kontrakt to'la olmay o'qishni tashab ketganlar ham bo'lgan ekan. Keyin men bordim direktorni oldiga. Keyin familiyamni ko'rdi, balimni ko'rdi. Hali sizga bor ekan deyishdi. Sizdan avval yana 2-3 ta bor. Sizni navbatingiz kelsa o'zimiz chaqiramiz deyishdi. Keyin men etdan direktor xonasidan chiqib ketdim. U yerda direktorni oldida Roza opa bor edi. U jismon tarbiya o'qituvchisi. Meni orqamdan chiqdi-da Roza opa. Sen o'qishga kirishni xohlaysanmi deb so'radi mendan. Ha, xohlayman dedim. Keyin hozir menga 2 million bersang men seni hozir direktor bilan gaplashib kirgizib qo'yaman deyishdi. Keyin 2 million u qanday bo'ladi? Kontraktdan tashqarimi deb so'radim. Ha, kontraktdan tashqari u. Hozir sen menga 2 million bersang,
Hozir direktorni oldiga kiraman-da, men gaplashib, seni familiyangni yozdiraman-da, kirgizib qo'yaman deyishdi. Keyin men 2 million ko'p-ku, kontraktdan tashqari bo'lsa dedim. Xo'p, qancha bera olasan deyishdi. Keyin bilmasam dedim. Keyin 1,5 berasan, men undan ortiq tusha olmayman deyishdi. Keyin shu bilan men chiqib ketdim. Keyin o'yladimki, yana korrupsiya, yana tanish bilishlik. Baribir balga qarashmas ekan. Puli borlar, tanish bilishi borlar kirar ekan. Keyin davlat xavfsizlik xodimlari mendan texnikumga kiritganlar bo'lsa ayting deb so'rab yurishgandi. Men o'zim bo'lib qoldim. Keyin davlat xavfsizlik xodimlariga xabar berdim. Men kirmoqchi edim, mendan shunaqa pul so'rashyapti deb. Keyin ular aytishdiki, ovozli xabar xabaringiz bo'lish kerak deyishdim. Keyin xo'p dedimda yana yoniga bordimda, ovozli xabar qilib keldim. Ruzapadan yana 2-3 kun to'xtab turishini, keyin menda hozir unaqa pul yo'qligini, birovdan qarz olib bo'lsa ham yoki bu narsa sotib bo'lsa ham berishimni aytdim. Ruzapa xo'p deyishdi-da va yana kiradiganlar bo'lsa menga ayt dedi. Keyin men xo'p dedim. Keyin yana kiritganlar ko'p, ularga ham aytishdim. Borishdi ular ham. Ulardan ham xuddi shunday 2 million so'rashgan. Keyin men davlat xavfsizlik xodimlariga ariza va ovozli xabarim bilan murojaat qildim. Ular xo'p, qilib berishamiz deyishdi-da, 2-3 kun ovozli xabarlarni o'rganishib, kamchilik borligini aytishdi. Keyin yana kiritganlar ular ham ovozli xabarlarini berishdi. Keyin zo'r chiqibdi, qilib berishamiz deyishdi-da, 5 kun o'tdi, 10 kun o'tdi, 15 kun o'tdi hamki, lekin ulardan javob bo'lmadi. Keyin xabar olsam uji to'lib qolayapti, ko'pchilik kiryapti, bali paslar ham kiryapti, bunday balga qaralgani yo'q menimcha. Keyin men yana ulardan xabar bo'lmagandan keyin men yana direktorni oldiga bordim. Meni o'zi 2-3 ta bor degandingiz, endi navbatim kelib qolgandir dedim. Keyin shu bilan bir pas o'ylandi-da, keyin xo'p, mana baling yetib qopti deyishdi-da. Keyin menga kontrakt to'lashimni va 120-chi gruppaga qabul qilinganligimni aytishdi. Men kontraktni yarim pulini to'ladim-da va o'qishni boshladim. Keyin davlat xavfsizlik xodimlaridan javob kelishdi. Ichki ishlarga o'tkazilgan ekan meni ishim. Hozir men arizamni qaytarib olmasam, men Ruzapaga tuhmat qilayotganligimda ayblanishimni aytishyapti. Endi men qanaqasiga tuhmat qilaman? Men korrupsiyani aytganim uchun yomon bo'lib qolyapmanmi? Men endi ovozli xabarlarim bilan, isboti bilan berganman-ku. Men agar qaytarib olmasam, menga chora ko'rilarkan. Men tuhmat qilayotganlikda ayblanar ekanman. Hozir men ularga arizamni qaytarib olib, kontraktni so'ragan edi. Kontraktni 2 million pulini so'ragan edi. Men adashib, pora so'rayapti degan ariza yozib berishimni so'rashyapti. Bitta haqiqat qani, men noto'g'ri ish qildimmi? Pora bergan masalan, men etta pora oldi demadim, mendan so'rashyapti deb ariza bilan chiqqanman. Ular menga shu pulni qilib beramiz deyishdi, lekin qilib bermadi. Etta men endi yolg'onchi bo'lib qolyapman. Men masalan qaytarib olmayman u arizamni. Men oxirigacha boraman. Qachongacha puli borlar o'qiydi? Bizga o'xshagan qiynalgan ayollar, qizlar qachongacha o'qiy olmaydi deb puli borlar o'qiydi? Qani haqiqat? Ko'rdingiz va eshitdingiz.
poraxo'rni tutish kerak bo'lgan tizimlar avvaliga ayolga ariza yozdirishgan, jarayon boshlangan, biroq keyin nimadir bo'lgan va ish to'xtab qolgan. Orada o'sha ayol bo'sh joylar bor yoki yo'qligini bilish uchun yana texnikum direktoriga borgan. Bundan bir necha kun ilgari hali bo'sh joylar bo'sh joylar yo'q. Bo'shagan taqdirda ham sendan ko'proq balli borlarni birinchi olamiz degan direktor Inobat Karimova joy bo'shadi, seni qabul qildik deydi. Ayol o'qishga qabul qilingan. Ana shundan keyin bu ishning qiziq tomoni boshlanadi. Zomin tuman prokuraturasi va ichki ishlar bo'limi o'sha ayoldan davlat xavfsizlik xizmatiga bergan arizasini qaytarib olishini talab qilishadi. Bunaqasi faqat bugungi yangilanayotgan O'zbekistonda bo'lishi mumkin xolos. Bu nimani bildiradi? Bu Zomin tumanidagi huquq tartibot idoralarida pora olish operatsiyasi tayyorlanayotgani haqida poraxo'rlarga xabar berib qo'yadigan xodimlar borligini bildiradi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Surishtiruvimizga qaraganda Zomin tibbiyot texnikumini avvalgi direktori asli kasbi shifokor bo'lgan Muqaddas O'rozaliyeva bundan bir necha yil ilgari Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylangan deputat bo'ldi. 34-chi Zomin saylov okrugidan deputat bo'lgan bu ayol bugun Oliy Majlisning Fan, Ta'lim, Madaniyat va Sport masalalari qo'mitasi a'zosi. Muqaddas O'rozaliyeva deputatlikka saylangach, bo'sh qolayotgan texnikum rahbari lavozimiga bir necha yillar davomida o'zini ma'naviyat ishlari bo'yicha o'rinbosari bo'lgan Inobat Karimovani vaqtinchalik direktorlik lavozimiga tayinlashga muvaffaq bo'ladi. Tibbiyot o'quv yurtining rahbari, mening fikrimcha, tibbiyot sohasi vakili bo'lish kerak aslida. Biroq Zomindagi tibbiyot texnikum direktorligi lavozimiga tayinlangan Inobat Karimova fizika fani o'qituvchisi bo'lgan. Bir yildan buyon vaqtinchalik direktor vazifasini bajarib kelayotgan bu ayolning kasbiy tomondan tibbiyot sohasiga aloqasi yo'q. Zomin tuman hokimiyatidagi manbamizning aytishicha Inobat Karimova tez kunlarda tibbiyot texnikumi rahbari vazifasini vaqtinchalik bajaruvchi degan nomdan qutiladi va texnikumning haqiqiy rahbari etib tayinlanadi. Korrupsiya tanish bilishchilik avj olgan muhitda bu qadar hayratga soladigan voqea emas. Shu tibbiyot texnikumida ishlayotgan bir xodimning gaplariga ko'ra, avvalgi direktor, Oliy Majlis deputati Muqaddas O'rozaliyevaning xohish irodasi bilan bu lavozimga kelgan Inobat Karimova albatta o'z o'rnida qoladi. Aynan Oliy Majlisda o'tirgan Muqaddas O'rozaliyevaning ta'siri tufayli texnikum kollektivining vaqtinchalik rahbar vazifasidagi Inobat Karimovani ustidan yozishgan ariza va shikoyatlari hech qaysi idoraning e'tiboriga tushmayapti bugun. Masalan, Respublika Sog'liqni saqlash vaziri Abduhakim Hojiboyev nomiga yo'llangan shikoyatda shunday deyiladi. Kollejda o'quv tizimi va jamoaviy ichki birdamligi buzildi. Xodimlar orasida guruhchilik va o'zboshimchalik rivojlandi. Tibbiyot fanlariga umuman e'tibor qaratilmadi. Ishlab chiqarish, amaliyot bazalari bilan mutlaqo aloqa o'rnatilmadi. Bunga sabab kollejning boshqaruv tizimi xodimlarining tibbiyot sohasiga umuman aloqasi yo'qligi va mutaxassis emasligida deb hisoblaymiz. Shu davron bo'yicha 2 marta texnikumning vakant qolgan rahbarlik lavozimlari uchun tanlov o'tkazildi. Lekin bironta mutaxassis shifokor rahbarlikka tayinlanmadi. Bunga hech kim hech qanday izoh bermadi. Sizdan shuni iltimos qilamizki, farzandlarimiz kelajagi va talabalarimizning yetuk mutaxassis bo'lib yetishishlari uchun Zomin tibbiyot texnikumiga adolatli, ishchan va mutaxassis tibbiyot xodimini rahbar etib tayinlashingizni so'raymiz. Korrupsiya bu ijtimoiy munosabatlar zanjiridagi eng qadimiy bir halqa. Jahondagi tarixiy jarayonlar davomida korrupsiyaning shakl-shamoili doimiy ravishda o'zgarib turdi. Chunki taraflar o'rtasidagi bir-birlariga bo'lgan siyosiy va iqtisodiy buyurtmalar tobora murakkablashib, qimmatlashib bordi. Natijada korrupsiyaning yangi shakllari, yangi narxlari paydo bo'ldi. Bundan 100 yil avval Boltovoy degan dehqon yer masalasi bo'yicha mojaroli bir ishni o'zini foydasiga hal qilish uchun qozi-qalonga 30 tanga bergan bo'lsa, bugun ayni ishni klasterchi boyvachcha prokurorga 50 ming ko'kidan berib bitirib ketyapti. Nima uchun klasterni esladim?
Butun dünyada qışloq xo'jaligini gullatib yashnatgan klaster usuli biz O'zbekistonda ish bermadi. Klasterchilik O'zbek fermerlarini, tadbirkorlarni sindirdi desak ham bo'ladi. O'zbekistonda bugun klasterga hosilini berib, yillab pulini ololmay yurgan dehqon fermerlar bor. Klasterchi boylar bugun fermerlar ekkan ekinlarni xuddi ahmoq buzoq kabi payhon qilishyapti. Bog'larni kesib tashlashyapti. Dehqon fermerlarni arziga na prokuror, va na hokim, va na militsiya quloq soladi. Chunki klasterchi boylar bugun 100 yil avval otalari qilgan ishni qilib qo'yishyapti. Ya'ni prokuratura sohasidagi korrupsionerlarning tegirmonlariga suv quyib qo'yishyapti. Kuni kecha Surxondaryo viloyatining Sarosiyo tumanida xunuk voqea yuz berdi. O'sha tumanga qo'shni Qozog'istondan xaridor kelgan. U mahalliy dehqonlardan karam sotib olmoqchi bo'ladi. 16 ming dollar pulni banklarga o'tkazib bergan qozog'istonlik tadbirkor 20 gektar maydondagi karamni o'z ko'zi bilan ko'radi, xursand bo'ladi. Ertasiga o'sha karamlarni terish uchun maydonga borishganda 20 gektar karam hosilini ustidan yer shudgorlanib tashlanganini ko'rishadi. Ana endi tasavvur qiling qozog'istonlik tadbirkorning boshidan kechgan o'y-xayollarni. Tabiiyki, endi u yurtiga borib O'zbekistonda qonunlar yo'q ekan deydi. O'zbekistonning egasi yo'q ekan deydi. O'zbekistonni mutlaq korrupsiya boshqaryapti ekan deydi. Qo'l siltab ketadi va endi u boshqa qaytib kelmaydi. Mana o'zbek dehqon yoniga. Videoni ko'rib shokka tushdim. Ko'm-ko'k yashnab turgan ekinzorni nega yarim kechasi traktor solib haydatishadi? Bir kun muhlat, hosilni terib olinglar deyish shunchalik qiyinmi? Sarosiyo tumani hokimi shunchalik odamlarni yomon ko'radim. Yana bu ishlar Qozog'istondan kelgan xaridorning ko'z o'ngida sodir bo'lyapti. Endi vijdonga to'g'ri keladi. Mana shu karamni biz 9 oy tagiga qarab yetishtirganmiz. Mana shu dalani shunday bir kechada ogohlantirmay buzib tashlashgan bular. O'zi boquvsini yo'qotgan shu bolalarga biron narsa bo'lsin deb ekkandi, lekin shuncha pul mollarni sotib xarajat qildi. Lekin bitta ham daromad ololmadi. Kerak bo'lsa hozir uyimda bir xalta unim yo'q. Hozir pandemiya davrida kambag'allikdan chiq deb aytyapsiz. Shunchalik nevaralarim bilan mehnat qildik. Lekin bir gram ham biz daromad olmay bir kechani o'ziga yo'q qilib yubordi. Bu qanday insofga to'g'rimi? Kimlar pul olgan, kimlar dehqonchilik tumanim olim sotib qilgan. Hamma qancha kasallikdan chiqib keldi buni uvolimni qarang buni. Bu musulmonchilikka to'g'ri keladimi? Shuncha oyoq osti qilish, odamzotni xudodan qo'rqmaydimi bular? Mana marhamat o'sha odam ko'rib chiqib, ertasi kuni boshlaymiz degan joyimizda bu ahvol bo'lib turibdi. Iltimos, bizga yordam qilinglar. Bu odamga biz pulni qayerdan qaytaramiz endi? Mana. Mana qol bu Rossiyada nech pul turibdi o'zingiz ayting hozir? Mana qarang. Qozog'istonda Rossiyada nech pul turibdi bu karam? Bizda pulga 3000 so'm, 2000. Mana qarang. Rossiyada bor-ku bu karam hozir 20 nech rubl dedi? Mana ahvol. Shunday toza eksportga tayyor bo'lgan 20 gektar dalani bir kechada hech kimni ogohlantirmasdan buzib tashlagan. Mana qarang. Uvalini qarangda buni. Xudodan qo'rqish kerakda buni. Uval, uval. 11 dan keyin haydagan. 11 dan keyin 12 gacha haydagan. Ana, ana, ana qara, ana qara. Hammani ketqizib berdi. Mana qara. Yig'ay, mana kimda to'plamas, men ular to'plamas. Qaramni qarang. Hammani men qaramni. Toshkentda bozorida ham 1200 so'm turibdi, o'tdimdi mana shu karam, mana shu. Achinglar mana. Toshkentda bozorida mana yo'q. Mana qara. Shuncha narsani buni qarang, mana. Bular nima qilgan mana? Qarang, svej. Qaram. Qilgan ishi bu. Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydigan narsa. Buni qarang, mana. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Sizga Surxondaryo viloyati Denov tumanida yashovchi fuqarolar tomonidan murojaat qilyapmiz. Biz Denov tumani O'zbekiston suvi Navbahor mahallasida yashaymiz. Biz dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Sarosiyo tumanidagi Oxumobayev suvi hududida joylashgan Sarosiyo tumani Oxumobayev hududida joylashgan Langar mahallasida joylashgan fermer xo'jaligidan Alimurodov Garabboy degan odamdan yer olib arendaga karam ekkandik. Mana shu karamimizni bir kechada buzib tashlashdi. Ertalabda hech narsa yo'q. Mana bunday holatga keltirib tashlagan dalani. Biz
traktörde toktatıp soruganımızda traktörçi ayta yaptı ki men klasterde adamının buyruğunu kıldım. İlk keçes kegelimde men kurdum. Karam boradı. Karam borakan. Mahsulotu borakan. Dip müracaat kegelimde men cevap veremen hayda. Dip aytdı. Hop bu balanı biz toptırıp geldik de soruganımızda bu balam aytdı. Men 60 hektar joyda men oganman. Men klasterman. Firmer men bilmeyman. Firmerin işten ketgan. Men cevap veremen. Xohlagan joyinga murojaat qil dedi. Melisa xonaga bordik, birov bizni angizimizni tinglamadi. Bugun ham bordik o'shanga. Xo'p, mayli ular. Ular bizga bitta vaj qo'yibdi-ki, senlar shartnoma qilmagansan. Biz xo'p, shartnoma qilmayapmiz. Biz dehqonmiz, biz qayerdan bilamiz uni? Pandemiya vaqti edi. Hammasi uydagi noni yo'q. Qiyinchilik vaqti, uni hamma biladi. Qilib biz ektik, yemadik, ichmadik, nimaga sarflab bir narsa bo'lsin deb ektik. Hop, mana shuni shunday qilib tashlash kerakmi birinchidan. Ikkinchidan shartnomani biz xo'p biz bilmayapmiz. Biz mana shuni ekayotgan vaqtimizda hurmatli prezidentimizning qaroriga binoan hokimlari, prokuraturalar yurish kerak, dalama-dala ko'rish kerak. Bu ozginagina 1 gektar 50 sotiga emas, 20 gektar dala. 20 gektar dalani biz ekayotganimizda hali ko'chat qadamasdan turib kelib, to'xtanglar. Sizlar nima ish qilyapsiz? Ha biz ekayapmiz shuni. Shartnomalaring bormi? Yo'qmi? Kim fermer? Fermer bir dakika, sen bunlar bilan shartnoma qilding mi? Degan savol bersa bo'lardi-ku. Xo'p, biz tushunmayapmiz o'sha narsani. O'zbekistonda unday qilmaydi, hech qaydi. Qilmagan u narsani. U narsa o'zi yo'q narsa, biz bilmaymiz. Hozir xohlagan mana shu qancha dehqon bo'lsa, boshqa joylardan ham borib so'raymiz. Qani birontasida o'sha shartnoma bormi ekan? Bizga mana o'sha shartnoma deb ko'rsatib bersin-chi. Yo'q bu shartnoma. Men maydaligimdan dehqonchilik qilib kelaman. Biron joyda ishlamagan, ish joyim yo'q. Fakat oilamni mana shunaqa dehqonchilik qilib men boqyapman. Dehqonchilik orqasidan to'y qilyapman. Hammamiz shunday. Mana shular hammasi. Qaysi biri davlat ishida ishlaydi? Aytsin. Birontalaring davlat ishida ishlaysizlar. Hech kim ishlamaydi davlat ishida. Hammasi shular orqasidan kun ko'ramiz. Pandemiya vaqti bo'ldi, biz o'zimiz chidadik. Davlat yordam bersin deb yo'q chiqqanimiz yo'q bir joyga. Biron joyga murojaat qildikmi biz? Hech qayerga. Xohlasin mahalladan so'rasin. Bizga yordam ko'rsatdimi? Yo'q. Bizga kerak emas yordam. Biz o'zimizni kunimizni o'zimiz ko'rayotdik. Mana bu uval. Mana shunday, mana shunday holat keltirib tayladi. Kim javob beradi bunga? Iltimos, bir ko'rib chiqinglar shu narsani. $16,000 shotga tushirib olib, hammamiz oldik. To'g'rimi? Zakolat oldi, karamizni beramiz deb. Ular kelib ko'rdi. Biz chaqirdik ularni. Karam tayyor, kelinglar, olib ketinglar. Kelishdi ularning odamlari. Ko'rishdi, bir kun oldin ko'rib chiqishdi. Mana marhamat o'sha odam. Ko'rib chiqib, ertasi kuni boshlaymiz degan joyimizda bu ahvol bo'lib turibdi. Iltimos, bizga yordam qilinglar. Bu odamga biz u pulni qayerdan qaytaramiz endi? Bizda mahsulotimiz yo'q. Yana biz mol sotaymiz. $16,000 olganmiz bu odamni. Biz tan olib aytamiz mana. Ertaga biz uni qaytarishimiz kerak bu odamga. Qanday ahvolda qaytaramiz? Nima qilaylik? Mol sotaylikmi? Klasterdan o'ndirib bersin bizga. Klasterda odam ekan, haydagan. Otangga bor, enangga bor deydi. Biz bordik. Prokuraturaga bor deydi. Militsiyaga bor deydi. Hokimiyatga borsa klasterga bordi, klasterga borsa klaster men bilmayman deydi. Fermerning senga ogohlantirish bergan deydi. Biz ko'rmaymiz. Hech qanaqa bir deputat yo'q, bizni bir tinglaydigan. Yo'q, senat qaniga, a'zolar qaniga, saylanganlar yo'q-ku. Shunda kim ko'sinda yordam bersa, mana necha kundan beri birov kelib, holing nima deb so'ragan yo'q bizda. So'rov izlov umuman yo'q. Mana ahvol. Mana ekmasa bo'lar ekan, ana ochiq dala haydalgan. Eksin o'shani oldin. Keyin mana unga kelib, xataga, mana uni ekyapman men, ol desin, olamiz biz. Qoldirmaymiz mahsulotimiz pulimiz kuygan. Xo'p, mana o'sha kuni biz ikkinchi kuni biz keldik bu yerga. Hammamiz sho'rda edik. Furalarga ortayotdik biz. Furalar turibdi. Mana tarozidan borib video kamerada ko'rishsin bizni. Tarozidan o'tganmiz o'sha kuni. Ortayotgan joyimizni ko'rdi. Birov kelib, og'an, biz bu yerni haydaymiz. Ol mana buni. Tezsiz ol deb bir og'iz biron kishi aytmagan. Mayli bizga ruxsat berganda ham bir kun ruxsat bersa ham yig'ishtirib ketardik shuni. Yo, aytardik ichimizdagi dardimiz. Shoshmay turinglar, mana odamlarimiz kelgan, beryapmiz, topshiryapmiz derdik. Bir kun yo ikki kun hech narsani o'zgartirmardi. Mana necha kundan beri turibdi-ku mana. Mana yomg'ir yog'di. Yomg'ir yog'di, mana qoldi-ku, ekmayapti-ku. Yo, haydamayapti-ku. Endi men mana o'sa O'zbekiston mamlakatiga kelgan sababim o'sha yerdan mana O'zbekiston mamlakatida bizning Qozog'istonga qaraganda kichkintay havo rayi qolaylı, dehqonchilikqa öte ingaylı. Odan keyin qazi mana özü zamanın nesine baylanıstı. Eki memleketin arasında savda satıqta jaqsı jürgüzündür degenden keyin sol maqsatpen kelgem.
мына жерде Таңгүл деген азаматты бурнан таанитын эм, өз кисиге ызбандап, үйүндө неше күн конакта болдум. Сонун осы жерлерди келип, көрүп, осы дыйканчылыктары бар экенине көзүм жеткенден кийин мен осы кисинин атына Казакстандан акча түшүрүп бердим банктан. Сонун мен энди аба ырайы жаун-чашын болду. Онун үстүнө жаңылдыгы ыңгайсыз болгондон кийин 2-3 күн сабыр кылыңдар. Апрелдин 5 мен 10 аралыгында осы жерди босатып беребиз. Биздин жердин нелери убакты сол кезде дейин 10 апрелге дейин убактыбыз бар дегенден кийин соган сенип акчаны аударткызган эдим. Энди 3 апрел күнү кечки саат түнкү саат 12:00 деп айтып кеткен экен. Биз энди 3 апрел күнү бизди чакырды, ошол жерге келип көрсөк, мына жердин жагдайы мындай. Энди калай чечетинин энди күтүп отурмуз. Биз энди акча берип койгондон кийин бул кисилер баарлыгы акчаныбызды бөлүп алган дыйкандар болсун. Жердин жаңылдыгы өнүмү бар болгондон кийин биз акчабызды аударганбыз. Ошол жерден Казакстанга өсө эрте пишетин капуста, сарымсак, соларды чыгарып өзүбүздүн мемлекетибизде кичинекей ички базарда багасы көтөрүлүп кетпөө үчүн төмөн бааны устап турууга аракет жасап жаткан эдик. Жарайды, рахмет сиздерге. Албатта карам экилген жер майданы өз-өзүнөн пайхон кылынмайды. Пишип турган мева багы ham өз-өзүнөн көңүл кушлук үчүн кесип ташланмайды. Хаммасынын ортада коррупционерлердин найраңлары турупту. Жер сатар хакимлердин сыра толмас хамьяллары турупту. Hokimlarning yer sotishlari, tender masalalariga aralashishlari afsuski bugungi O'zbekistonning oddiy voqeligi. Shu yilning boshida aniqroq 10-yanvar kuni Jizzax shahrida qurilayotgan ko'p qavatli uylardan biri qulab tushdi. Oradan 10 kun o'tar o'tmas Jizzax viloyati hokimining sanoatni rivojlantirish va kapital qurilish ishlariga mas'ul bo'lgan o'rinbosari Akram Rahmonqulov ishdan olindi va zindonga jo'natildi. Shundan keyin viloyatdagi barcha qurilish obyektlari tekshirildi. Qurilish ishlari bo'yicha o'tkazilgan tenderlarda qatnashganlar ham, o'sha tenderlarni o'tkizgan tashkilotchilar ham elakdan o'tkazildi. Yov qochsa botir ko'payadi deganlaridek, viloyat qurilish uchun o'tkazilgan tender masalalaridagi barcha korrupsion holatlar qamoqqa olingan Akram Mamatqulovga tirkaldi. Viloyatdagi qurilish sohasini qo'lga olgan bosh korrupsioner qamoqqa olindi va ana endi Jizzaxda qurilish tenderlari halol va shaffof bo'ladi degan müjda jamoatchilikka yo'naltirildi. Aslida ham shunday bo'ldimi? Aslida hech narsa o'zgarmadi. Deydi bugun Jizzaxdagi qurilish bo'yicha tenderlarda qatnashib kelayotgan qurilish tashkilotlarining vakillari. Tenderlarda kim soqqasini uzatsa, o'shaning loyihasi g'olib deb e'lon qilinyapti, deydi bugun Jizzaxdagi manbalarimiz. Ularning aytishlaricha, qamoqqa olingan hokim o'rinbosari Akram Rahmonqulov davrida o'tkazilgan tenderlarda Jizzax bunyodkor loyiha rahbari Orif Jo'raboyevning tanishlari va qarindoshlari g'olib bo'lardi. Aytishlaricha Orif Jo'raboyev qamalgan hokim o'rinbosari Akram Rahmonqulovning yaqin odami bo'lgan. Sobiq hokim o'rinbosari tergovda 204 davlat raqamli Captiva rusumidagi avtomobilini o'ziga Orif Jo'raboyev sovg'a qilganini ham aytgan. Akram Rahmonqulov qamoqqa olingan, biroq bugun Jizzax viloyat hokimligi qoshida o'tkazilayotgan tenderlarda yana o'sha Orif Jo'raboyev javlon uryapti. Yana shu kishiga va uning qarindoshlari hamda tanishlariga tegishli bo'lgan 4 qurilish loyihalashtirish kompaniyalari tenderlarda g'olib bo'layotgani aytilmoqda. Orif Jo'raboyevning ukalariga qarashli Grand Super Project, Asilbek Power Project loyiha kompaniyalari hamda uning o'ziga tegishli bo'lgan Jizzax bunyodkor loyiha kompaniyasi bugun Jizzaxdagi eng yirik qurilish obyektlarining egalari. Bir vaqtlar Jizzax viloyat hokimining o'rinbosari Akram Rahmonqulovga qimmatbaho sovg'alar berib, tenderlarda g'olib bo'lib yurganlar. Tergov davomida tergovdagi tenderlardagi barcha korrupsiya holatlarini Akram Rahmonqulovga yuklashdi. Ayni o'sha odamlar bugun yana Jizzaxdagi qurilish tenderlarining doimiy g'oliblari bo'lishmoqda. Bu safar ular viloyat hokimiyatida kimning qaysi o'rinbosarini ko'nglini olishayotgan ekan?
Aynı paytda sobiq o'rinbosar Akram Rahmonqulovning tergovi boshi bir ko'chaga kirib qolgani haqida manbalarimiz xabar bermoqda. Çünkü sobiq o'rinbosar o'zi ishlagan tizimdagi, xususan qurilish tenderlaridagi korrupsiya holatlari bo'yicha barcha ishtirokchilarni tergovga tortishni talab qilmoqda ekan. Qisqasi dedi ichki ishlar vazirligidagi manbamiz. Akram Rahmonqulov barcha aybni o'ziga olishni keskin rad qilgan. Demak, yaqin vaqtlarda Jizzax viloyati qurilish sohasi yana tekshiruvlar girdobiga otiladi. Soha vakillari esa ehtimolki tergovlarga yana tortilishi mumkin. Negativ dastur bu masala bo'yicha ko'rsatuvlar tayyorlamoqda. Tez kunlarda biz yana ushbu mavzuga qaytamiz. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'z amalini qabul qilgan kunidan boshlab korrupsiyaga qarshi urush ochganini e'lon qilgandi. 2016-2017 yillarda juda ko'p yuqori lavozimli amaldorlar korrupsiyada ayblanib qamoqqa olingandi. Ularni prezident Shavkat Mirziyoyev katta minbardan turib o'g'rilar, kalamushlar deb atadi, xoinlar dedi. Yangi prezident Islom Karimov boshqaruvida o'tgan 25 yillik tizimga axlat tizimi deb nom berdi. U qamoqqa olingan yuqori lavozimdagi amaldorlar haqida gapirar ekan, ularni davlatga xiyonat qilganlikda ham aybladi. Ularni tergovda bulbuldek sayrayotganini televideniyada ko'rsatilishini ham aytdi. Biroq prezident aytgandek bo'lmadi, barcha amaldorlarning sudlari yopiq tarzda o'tkazildi. Ularga birorta ham bir matbuot vakili kiritilmadi. Oqibatda o'zbek xalqi qaysi prokuror kimdan qancha pora olganini, davlatga qancha zarar keltirganini bila olmadi. Qaysi amaldorning uyidan qancha naqd pul topilgani, ularni xorijdagi ko'chmas mulklari haqidagi barcha ma'lumotlarga mutlaqo maxfiy tamg'asi bosildi. Mana shunday surolli voqealar bilan prezident Shavkat Mirziyoyev prezidentligining birinchi 5 yillik muddati ham mana tugab boryapti. Uning prezidentligining birinchi 2 yilligida pana paskamlarga o'tib olgan korrupsionerlar bugunga kelib yana emin erkin katta maydonlarga chiqib o'zlarini ko'rsatishmoqda. Endi ular qo'rqmasdan prezident Shavkat Mirziyoyevning yirik loyihalariga ham to'siq qo'yishga intilishmoqda. Va ko'p holatlarda bunga erishmoqda ham. Bitta misol keltiraman. O'zbekiston avtomobil ishlab chiqaradigan mamlakat, biroq avtomobilning eng kerakli qismi bo'lgan shinalarni chet eldan sotib oladi. Shinalar ishlab chiqarishni o'zimizda yo'lga qo'ysak, chet eldan sotib olmaymiz deb o'ylagan bo'lsa kerak prezident Shavkat Mirziyoyev. Prezidentning maqsadi chetdan valyuta hisobiga sotib olinayotgan shinalarni O'zbekistonda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish edi. Va u ko'p o'ylab o'tirmasdan davlat byudjetidan shinalar ishlab chiqaradigan zavod qurilishi uchun 156 million dollar mablag' ajratdi. Angren shahrida qurilgan bu zavod 2018 yilning avgustida ishga tushdi. Ani endi valyuta sarflab Asakadagi zavod uchun shina sotib olmaymiz deb o'yladi prezident Shavkat Mirziyoyev. Biroq unday bo'lmadi. Videoni ko'ramiz. Deputatlar mazkur ma'lumotlardan kelib chiqib, Hisob palatasi raisi o'rinbosariga savollar bilan murojaat qilishdi. Shu Angrendagi 156 million dollarlik loyiha misolida mana aytilyapti, 156 million dollarga zavod qurgan, shinalar ishlab chiqilmoqda, lekin eng achinarlisi shundoqqina Andijonda ishlab chiqarilgan Uzavto Motors bu shinalarni sotib olmayapti. Sabab sifatida esa GM kompaniyasining standartlarga o'sha sertifikatlashmaganligi misol qilib aytilyapti. Nihoyat o'sha eng birinchi asosiy bozorimiz bo'lgan ichki avtomobil ishlab chiqaruvchilarni sertifikat talablariga mos bo'lishi o'ylanmagan bo'lsa bu loyihani ishlab chiqilayotganda. Shu nuqtai nazardan mana shu loyihani tashabbuskorlari, loyihani o'sha ishlab chiqqanlar va unga mas'ul bo'lganlarga qandaydir bir chora ko'riladimi? Yoki shunchaki 156 million dollar suvda oqib ketdi deb endi qolib ketaveradimi? Shu bo'yicha biror bir taqdimnoma kiritilaymi huquq idoralariga? Bu administratsiyaning topshirig'i bilan to'liq bu materiallar huquq muhofaza qilish organlariga berilgan materiallar. Bugungi kunda huquq muhofaza qilish organlaridan tegishli tergov jarayonlari olib borilyapti. Agar bir salomatlik ishni nima qiladigan bo'lsa, bu ham davlat maslahatchisi ishtirokida birgalikda bu biz hamma o'zimizning e'tirozlarimizni vazirlik idora vazirlar mahkamasi mas'ullari bilan nima qilinganmiz, rasmiylashtirib hujjatlarni, materiallarni berganmiz. Biz yil yakuni bo'yicha bu materiallarni huquq muhofaza qilish organlari bilan
dallatnamalar qilib ruxsat dalili bilan sizga yana qo'shimcha buni ma'lumotlarni taqdim qilaman. Shuningdek, yig'ilishda joriy yil 26-31 mart kunlari joylarda. Demak, xalqning 156 million dollar puliga qurilgan zavodda ishlab chiqarilgan shinalar UZ Automotors'ning standartlariga to'g'ri kelmas ekan. Va bugun O'zbekiston o'zidagi avtosanoat ehtiyoji uchun yana chet eldan valyuta sarflab shinalar sotib olishda davom etmoqda ekan. Qiziq, aslida shina zavodi Asakadagi avtozavodning talab va standartlarini hisobga olib qurilmaganmidi? Ha, aslida maqsad ham shu edi va bu maqsad prezidentning maqsadi edi. Biroq prezidentning bu maqsadi avtosanoatdagi korrupsionerlarning maqsadiga tamoman teskari bo'lib chiqdi. Ular uchun shinalarni chet eldan sotib olingani yaxshi edi albatta. Nega deysizmi? Chunki biror narsani sotib olish uchun ajratilgan puldan cho'ntakka urib qolish imkoniyati katta bo'ladi. Angrendagi shina zavodi avtomobil sanoatidagi oliy martabali o'g'rilarning kosasiga solingan zahar edi. Ular Angrenda ishlab chiqarilgan shinalar sababli o'zlarining hamyonlariga oqib kelayotgan millionlab dollarlardan bebahra qolishni istashmadi. Shuning uchun prezident atrofidagi korrupsionerlar Angren shina zavodi mahsulotlarini UZ Automotors sexlariga yaqinlashtirishmadi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning yana bir loyihasi shu tariqa korrupsionerlar tomonidan yo'qqa chiqarildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 1-aprel kuni yig'ilish o'tkazib, unda juda dahshatli bir faktlarni gapirdi. Masalan, prezident o'tgan 2020 yilda birgina sog'liqni saqlash sohasida 30 milliard so'mdan ortiq mablag' talon-toroj qilingan haqida gapirdi. Yig'ilishda qatnashgan bosh prokuror o'rinbosari Akmalxo'ja Mavlonov davlatning manzilli dasturlarini moliyalashtirishga ajratilgan 10 trilyon so'mdan 845 milliard so'm o'g'irlanganini yig'ilganlarga e'lon qildi. Yevropa yoki boshqa taraqqiyotga erishgan qonunlari ishlaydigan mamlakatlarning birida agar bir yilda byudjetdan 1000 dollar o'g'irlansa, eng kami bosh vazir omma oldiga chiqib izoh beradi. Sohani vaziri esa iste'foga chiqadi. O'zbekistonda o'tgan yili millionlab dollar miqdordagi byudjet puli o'g'irlanibdi-yu Vazirlar mahkamasi bizda hech narsa ko'rmagandek joyida o'tiribdi. Korrupsiyaga qarshi kurashadigan tashkilotlar esa mayda-chuyda o'g'ri rahbarchalarini tutish va o'zlaricha kurashayotgan ritsirlar obrazini yaratish bilan ovora. Byudjetni talon-toroj qilish esa bundan 5 yil avvalgidan ancha ko'paygan. Dasturni qiziq bir fakt bilan yakunlamoqchiman. 332 million nafardan ortiq aholisi bo'lgan Amerikani bitta prezident va 14 nafar vazir boshqaradi. 36 million nafar aholi yashaydigan O'zbekistonda esa 24 ta vazir va vazirga tenglashtirilgan 9 nafar davlat qo'mitasi rahbarlari bor. Son-sanoqsiz vazir o'rinbosarlari bu hisobdan tashqari. O'tgan yil o'z sohasida 30 milliard so'm byudjet mablag'ini o'g'irlagan sog'liqni saqlash vazirini 7 nafar o'rinbosari bor. Izohga hojat yo'q. Barchangizga omonlik va sog'lik tilab qolaman. Doimo sog' va salomat bo'ling. Doim pozitiv kayfiyatda yuring. Negativ ko'rsatuvni esa faqat kuzatib boring. Xayr, omon bo'ling.